Ibrohim. Ha? Titanikni ko'rganman, sal uzoqda chiqishga anaqa o'ynaydi-yu. Ha. Lekin hozir men okeanga hissa qo'shaman. Qani? Xronometrga qarab. Bo'ldi, aka, bir tomchiga ko'paydimi o'shanda? Bir tomchi. Lekin Lekin qara. Go'zallikni qaranglar. Ibrohim. O. Hech narsani o'yla. Past bo'lsa, Miyani jim-jim. Miya bor, miya massaj bor, massaj. Mazami. Ko'zni quvnayapti, ko'zni. Lekin qara, tutuni ko'rinyaptimi yo'qmi kema? Ha, mana. Lekin cheksiz yana qarang, aka. Cheksiz, tubsiz ummon. Men kepkamga ehtiyot bo'lishim kerak. Tushib ketib qolishi mumkin. Agar tushib ketsa odam, Nima bo'ladi? San tasharmidi Abdurahmon aka, to'xtang deb Yo'q. yordamga. Ibrohim, Ha? Titanikni ko'rganman, sal uzoqda chiqishga anaqa o'ynaydi-yu. Ha. Lekin hozir men okeanga hissa qo'shaman. Qani? Xronometrga qarab. Bo'ldi, aka, bir tomchiga ko'paydimi o'shanda? Bir tomchi. Lekin Lekin qara. go'zallikni qaranglar. Ibrohim. O. Hech narsani o'yla. Past bo'lsa, Miyani jim-jim. Miya bor, miya massaj bor, massaj. Mazami. Ko'zni quvnayapti, ko'zni. Lekin qara, tutuni ko'rinyaptimi yo'qmi kema? Ha, mana. Lekin cheksiz yana qarang, aka. Cheksiz, tubsiz ummon. Men kepkamga ehtiyot bo'lishim kerak. Tushib ketib qolishi mumkin. Agar tushib ketsa odam, Nima bo'ladi? San tasharmidi Abdurahmon aka, to'xtang deb Yo'q. yordamga.